dunyoni o'zgartirgan afrikalik muslima. Huda Sharaviy Misr haramida 1879-yili dunyoga kelgan. Haramlar begona erkaklar kirmaydigan xos joy bo'lgan. Haramlardagi aksar ayollar maktabda o'qimagan. Huda haramda ta'lim olgan. Biroq akasi kabi maktabda o'qimaganidan xafsalasi pir bo'lgan. U o'z xotiralarida shunday yozgandi: Men depressiyaga tushgandim va darslarimga e'tiborsiz bo'lib qoldim. Qiz bola bo'lib tug'ilganimdan nafratlanganman. Chunki u meni ta'limdan mahrum qilgandi. Keyinchalik ayolligim, men va erkinligim o'rtasida to'siq bo'ldi. Huda 13 yoshida 40 yoshli bolasiga turmushga chiqadi. Uning aytishicha, o'sha vaqtda oilasi shaniga dog' tushirish yoki rozi bo'lishdan boshqa yo'li bo'lmagan. U azoblari haqida jar solish va inqilob boshlash haqida qat'iy niyati bo'lgani haqida yozgan. Katta bo'lgach, u ma'ruzalar uyushtira boshlaydi. Ilk marotaba ko'plab ayollarni jamoat joylariga chiqaradi. U 1923-yili yuzidagi niqobni Qohiradagi temir yo'l stansiyasida yechib otgani va boshqalarni ham o'ziga qo'shilishga chaqirgani bilan mashhur bo'ldi. Bu Misrda ilk marotaba ommaviy ravishda niqobdan voz kechish sifatida tarixga kirdi. Niqoblarni yechish boshqa ayollarga ham ilhom bergan. Huda qizlar uchun maktab ochdi va Misr feministlar uyushmasiga asos soldi. U qizlarni erta erga berish odati bilan muvaffaqiyatli kurashdi. Qizlar 16 yoshdan turmushga beriladigan bo'ldi. U ayollar va bolalar uchun tinimsiz mehnat qilganidan so'ng 1947-yili vafot etdi.